Assalomu alaykum qadrdonlar. Bugun Paxtaobod tumani madaniyat qishlog'idanmiz. Rossiyadan turib, Ilyorbek akamiz o'zini onasiga islomiy sovg'alar jo'natgandi. Hozir kiramiz, yo'l qilib gullar, to'plar bilan, she'rlar bilan, tilaklar bilan yo'l qilib xolamizni tabriklab, xursand qilib chiqamiz bir kerakda. Qani ketamiz. Kelina. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bolajon, yaxshisiz, sizsiz. Keling, xush keldik, yaxshisiz. Keling, davosin. Bugun xabari tayyormiz ekan. Elyorbek akamizni oldidan keldik, tug'ilgan kunini tabriklaymiz. Borisa, bundan ham ulug' yoshlar kirib yuring. Sog'-salomat bo'lib, nevaralar baxtiga, farzandlar baxtiga sog'-salomat bo'lishlarga bosh bo'lib yuring. Elyorbek akamiz ozgina niyat qilgan edi, shu onamga kelib, so'rib tabriklab, ko'ngil olib xursand qilsanglar. Men o'zim musofirdaman deb aytgandi. Davolasa, sizga bag'ishlangan ozgina bir qator she'rimiz bor akamiz nomidan. Shuni o'qib beramiz. Har safar tursam gar atrof begona. Holim so'rguvchi-yu ko'nglim g'amxona. Xayolan so'zlashib tur devorxona, men sizni sog'inib yig'ladim ona. Yuragimdan orzuyim qarorim tilab. Omadim ber deya xudodan so'rab, uyga qaytganlarni ortidan qarab. Yur ketdik desalar ham ketmadim ona. Ne qilay? Ne qilay? Majburman ishlashim kerak. Musofirlik nonin ishlashim kerak. Buxoriga yetmoq uchun ishlashim kerak. Noshukurning so'zim aytmadim ona. Sizga aytsam, bunda hayot bizdekmas. Oqimlari turfa, lek oshi tuzdekmas. Qahratonim dahshat, qishi bizdekmas. Bunday qishni aslo ko'rmadim ona. Bunda ko'p tur bolam chaqam deganlar. Vodiy, voha, Samarqand tomondan kelganlar. Bir mayizni qirqa bo'lib yeganlar. Shunday insonlar bilan ishladim ona. Bu yerlarda ko'rmadim sabab edi. Nonidan topolmaysiz bitta sedanam. Ba'zan deyman qo'l siltab keldim qaydanam. Oxiri ne bo'ladi bilmadim ona. Vatanim ko'z oldimda turibdi hamon. Egri, bugri, ko'chalarimni sog'indim yomon. Mehnatga ko'chidayman, lek sog'inch yomon. Sizni men sog'inib yig'ladim ona. Rahmat. Bu she'rlarimiz akamiz nomidan sizga bag'ishlanadi. Allohim, farzandlarim yuzlarga kirsa, mana bu tabriklab yurishaversin. Hammanglarga rahmat. Ozgina o'zingizni ko'ngil ko'tarasiz, xursand bo'lsin deb, shu chiroyli sovg'alarimizni ham chiqarib olgan. Bu asosiy sovg'amiz, xolajon. Musofir farzandingizdan. Davolasa qurolganiz bo'lib, qurolda o'tirish nasib qilsin. Allohim aytganingiz kelsin. Buni inshaalloh joyingizlarga ham bormagan sizga ataylab. Onajon, namozlarda o'qib, duo qilsin menga. Sizga shifoyingiz bo'lgan. Bu mana, davolasa xolajon, jannatda olam deb yozilgan gulimiz sizga. Shu gullarni eslab ochilib bering xolajon. Bu shiringina to'xtamiz. Tuğluyen krizge ataylar çıkarmışken duyan sizge olacağım. Daha olası siz az günü olsayan köyünüz kurtarılır. En çok insanlı gelin olsayız. Güzel kursaklı da olası. Hemen farzantlar diyen ben özüne farzantlar. Bu oğulları gel onalardı. Harunlar yata diyor. Tilaylar yanlış niyetler uğradı. Bir iki yolu söyle. Niyetleriz olsa tilaylar olsa etsiz. Ekan bizge. Bağırlarım tutulsun. Amin. Şükür. Ki oynam gülüyor olsun. Allah'a emanet. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Hürmet kılıp
Rahmat. Siz xursand bo'lgan bo'lsangiz bo'ldi. Rahmat. Endi nevaralar bilan bir tursanglar rasm olib qo'yamiz. Esdalikka qoladi. Bolalar mən kütürəsini yapmayam, sikir miyəm? Dədən günət, kütlə balam.